Obaga qanday yaxshi rahbarimizdan kelishga ulgurmabdi, mashinalar ko'rinmaydi. Ah, Xudoga shukr, ungacha qahvalarim bemalol tayyorlab, shirinliklarim olib kirib qo'yaman. Yaxshi bo'pti. Voy, o'rtojon. Voy, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, Shohsaxon. Nima uchun shoshilib yugurib ketmasangiz? Tinchmisiz? Ha, borasiz, shu ishxonaga. Nima, sumkalarni to'ldirib olibsiz? Ha, yaxshi keldingizmi? Yaxshi bo'ldingizmi? Gapirmay, har galgidek. Bilasiz, jig'ildonim qaynaydi. Shunga kelinim har safar ovqatimni tayyorlab sop qo'yadi. Voy, baraka topsin. Qanday mazza, sizga xovosim keladi. Xudoga shukr, rahmat. Keliningiz bor, nima pishirsangiz, hamma narsangiz tayyorlab beradi. Xudoga shukr. Men ikkita qizimni uzatib, meni hech narsa ham qila olmay, boshqatdan kelin bo'lganman. Voy. Tushik, yo'q. Sizga ham shunaqa kelinlardan nasib qilsin. Amin, aytganingiz kelsin. Shohsaxon, oramizdagi qolsin, xo'p? Bir gap. Haligi yangi kelgan bosh hisobchi qizimiz. Shohsaxonni aytyapsizmi? Xuddi shunday. Juda ham muhim bir qizga o'xshaydi. Ichidan pishgan, juda bir ayyor qiz ekan. Qo'ysangiz-chi, o'rtoqjon. Juda ham yaxshi ayol, ko'yni ochiq, samimiy qiz-ku. Qo'ysangiz-chi? Qani yuring, kech qolamiz. Menga unaqa ko'rinmadi. Xudoga shukr. Garchi 40 yoshdan oshib elga yaqinlashgan bo'lsam-a, ko'rinishim chakki emas. Ko'z tegmasin. Rahmat, keladigan bo'lib qoldi-yu, o'tirishim. Opa, mumkin. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Yaxshi kelib qoldingizmi? Rahmat, yaxshi keldingizmi? Direktor o'zlaridami? Yo'q, hali kelganlar yo'q. Menimcha bugun kechroq kelsalar kerak. Haliroq keling, xo'p. Oylikim kam bo'lganiga yarim stavka qo'shib berar ekanmi deb shu masalada kirmoqchi edim. Layloxon, bir ajoyibsiz-e. Bunaqa pul gaplarnicha kunni yarmida kelib gaplashdi. Tap tortmasdan kelib birdaniga gaplashib bo'lmaydi. Haliroq kerak, xo'p, o'zim sizga yo'l yo'riqlarni hammasi nima deyishingiz kerakligini tushuntiraman. Hozir xonani tozalayotdim, deb chiqib turing iltimos. Xo'p, qanday gap boshlasam deb o'ylab o'tirdim. Rahmat, haliroq kelaman. Bo'ldi, bo'ldi, haliroq keling, xo'p, gaplashamiz. Toba qildim. Jinlaylar deganlari bilan dovdiraylik. Toba qildim. Nima qilmoqchi edim? Suv olishim kerak. Xormen, Zeboxon. Assalomu alaykum, Botir Akramovich. Yaxshi keldingizmi? Assalom, rahmat. Keling. Voy, voy, ja bu dasturxon shohona-ku. Siz uchun. Siz uchun. Bu narsalaringizni yesam, bunaqada semirib ketaman-ku. Semirish sizga juda ham yarashadi, Botir Akramovich. Kimsan, kotagina firmaning rahbari bo'lsangiz, bu yerdagi xodimlar sizni salobatingizdan zir titrasin deyman-da. Xo'sh, bu shirinliklarni endi nomi nima? Ha, bu shirinliklarimiz nomi osh bo'lsin. Issiqini qahvani bilan tezroq yeb ichib olsangiz sizga quvvat bo'ladi. Ola qoling. Botir Akramovich, yodimdan ko'tarilmasin. Bugun peshinga hech qayerga chiqmay, xo'p. Jiyanim chaqaloqli bo'ldi. O'shanga qozon ko'bob olib kelganman. Xudo xolasa tushlikni shu yerda qilasiz. Rahmat, Zeboxon. Deyarli har kuni mehmondorchilikda siz, a? U ishlarga qanaqa qilib ulgurasiz? Voy, gapirmang. Fer urug'imizda. Ishonsangiz, urug'imiz hammasi meni ish vaqtimga qarab o'sha tadbirlarni o'tkazishadi. Zeboxon. Labay. Baribir noqulaydi. Endichi bunaqa uyingizdan taomlab kelib yurmang. O'zingiz uyda oilangiz bilan, farzandlaringiz bilan yeng. Xo'p? Botir Akramovich, siz hech ham xijolat bo'lmang. Buni xijolatli joyi yo'q. Siz ko'chaga chiqib, qimmatli vaqtingizni sarflamang deyman-da. Biz ham yeyapmiz. Rahmat sizga, Zeboxon.
lekin baribir noqulay. Ha, aytmoqchi, yaqinda xodimlarimga mukofot puli yozmoqchiman. Sizga 2 hissa qilib yozib beraman. Rahmat, Botir Akramovich, sizga katta rahmat. Siz juda ham ajoyib rahbarsiz. Mana shu firmamizga siz rahbarlik qilganingizdan beri ancha firmamiz rivojlanib ketdi. Tengi yo'q rahbarsiz. Ilohim tanajoningiz sog' bo'lsin. Agar biron ishingiz bo'lsa chaqirarsiz, xo'p, xonada bo'laman. Xo'p, rahmat. Zebo xona. Ja ajoyib ayolda. Xo'sh. Voy, nima ham qilardim? Yorilib ulgur qaynanamga balish qilyapman. Kelin bo'lib tushibsan-ki, deyarli har kuni qaynonaga ovqat pishirasan-da, qizim. Seni shunga 4 yil oliygohda o'qitganmiding? To'rsangsamchi o'zimni ham jonimga tegdi. Erim ishlatmaydi. Qaynonam bo'lsa, bosh qorong'i xotinga o'xshab, han uni, hali buni pishirib ketdingdi, buyruq berib ketaldi. Lallayma, yeringni qo'lga ol. A qanday uddasidan chiqa olmayapman-ku? Mayli, sen sekin, ichkaridan chiqib ko'raver. Men yaxshi o'qiydigan domlani surishtirib ko'raman. Yasmina? Qizim? Bo'pti, oyi, jodugar keldi. Bo'pti. Yasmina? Voy, labbay, oyijon. Shu yerdaman. Yasmina? Shu yerdaman, oyijon. Assalomu alaykum, oyijon. Siz kimingiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, qizim. Dam olasizmi, oyijon? Yo'q, ovqatingiz tayyormi? Yarim soatda tayyor bo'ladi. Siz yoqtirgan palov xontorani damlab qo'ydim. Namuncha kech qoldingiz, qizim. Haligi ishga olib ketadigan balishimcha tayyor bo'ldimi yo? Hozir duxovkaga solsam, bir pasda tayyor bo'ladi. Oy, nima qildingiz shu paytgacha? Menga qarang. Aytganimdek, o'tgan safargidek go'shidan ko'proq qilib soling, xo'pmi? Xamri hamchi. O'tgan safar juda ham yaxshi chiqqandi. Xuddi shuna qilib kumir-kumirli bo'lsin, xo'pmi? Siz aytgandek qilib qo'yman. Yaxshi. Jasur keldimi? Ha, keldilar. Biroz dam olaman deb tepaga chiqib yotdi. Menga qarang, meni gapimni to'g'ri tushuning. Bu Jasur uylanganidan beri kun botmasdan uyga kelib oladi. Bu nima sahr? Yoki siz zerikyapman deb chaqirib olyapsizmi? Ay, ishlamasa pulni qayerdan topamiz? Yo'q, men indamadim, oyijon. Indamayotgan bo'lsangiz, oldinlari hech ham bunaqa emasdi. Tong otguncha do'konda qolardi. Boring. Uyg'oting. Ovqatlanamiz. Ovqatlanamiz. Ilonga o'xshab bo'yniga o'ralib olib, sal harakatsa bishir-bishir qilib shillab chaqadi. Jasur aka. Jasur aka. Turing. Siz vaqtli kelib yotib olganingizga oyijon meni urishyapti. Sen nimalik qo'ying bor ekan bunga? Shunga tushunmayman-da. O'tirsam opoq, tursam sopoqman. Nima ish qilsam ham yoqmayman oyijonga. Qo'ynilarini oling deb ertalabdan kechgacha oshxonada og'izlariga yoqsin deb pishir kuydirlar bilan bandman. Oyimga nima yoqmayapti yana? Bilmasam. Har bir gaplari kesatiqdan iborat. Kelin bo'lib tushganimga 3 oy bo'ldiki, bir chiroyli gap eshitmayman oyijondan. Bir daqiqa ham tinch qo'ymaydi. Dadam tashab ketganlaridan keyin oyim shunaqa injiq bo'lib qolganlar. Bilmadim bunga qachongacha chidash mumkin. O'zi dugonalarim to'r yetishgan ekan. Bitta o'g'ilga turmushga chiqmagin, onasi qizg'anadi deb. Ey, qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. A bo'lmasa, nimaga yarim kechagacha sizni oldingizga kiritmasdan yonlarida ob o'tiradi. Voy. Kelin, mabbalo, eringiz yoniga yotib oldingizmi? Ana, ko'rdingizmi? Men nima dedim? Chiqarsiz. Bu dunyoda ahal qaynona kelin bormikan o'zi?
Kechirasiz. Direktor o'zlardan? Ha, yaxshimisiz, Dilfuzaxon? Rahmat. Nima eshitdilar? Har gal boshliqni oldiga kirayotganda so'raysiz-a? Bosh hisobchi bo'lganimdan keyin nima masalada kirardim? Dilfuzaxon, bu nima deganingiz? Baribir direktorni oldiga kiradigan har bir hujjatni men ko'rishim shart. Meni qo'limdan o'tadi. Qani nima ekan? Beringchi. Tushunmadim. Siz direktor o'rinbosarimisiz yoki kotiba? Hammasi o'zimmi? Nima deysiz? Bu siz tushunadigan hujjat emas. Yo'q. Ha, hali shunaqami? O'tira kiramoch. Mumkinmi? Sen hali shoshmay turgan. Men bilan o'ynashibsan. Shu paytgacha men bilan teskari bo'lgan hamma ishchi xodimlar ishi bilan xayrlashganidan xabaring yo'q shekilli seni. Endi navbat senga. Xo'sh. Dilfuzaxon, siz ishingizdan mamnunman. O'z ishingizni mutaxassis ekansiz. Rahmat, Botir Akramovich. Juda ham maqtab ordingiz. Dilfuzaxon, bu xushomad emas. Bu haqiqat. Siz korxonamizda ish boshlaganingizdan beri bizning ishlarimiz yurishib ketdi. Hisob-kitobni to'g'ri yuritish bu korxonani daromadini oshiradi. Ishimdan mamnun ekaningizdan juda ham xursandman. Ishlaringizga omad. Agar nimadir muammo bo'lsa, bemalol meni yonimga kiravering. Rahmat. Sog' bo'ling. Zeba opa, mumkinmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Opa. Yaxshimisiz? Mana siz aytgan narsalar olib keldim. Aynan, yaxshi. Arizani olib keldingizmi? Laylo xonim, arizani xuddi men aytgandek qilib rahmini keltiradigan qilib yozdingizmi? Ha, rostdan ham o'zi oilaviy sharoitim shunaqa. Voy, o'zim o'rgilay, hozir hammamizda ham shu. Juda yaxshi bo'ldi. Indinga xabar olasiz. Rahbarimizning kayfiyati yaxshi payt. Mana bu sovg'a salomlarni olib kirib, rozi qilib, xudohozi ishingizni hal qilib chiqaman. Xo'p, voy rahmat, va rahmat. Shunday qiling, savobga qolarsiz. Laylaxon, savobga mushuk avtobga tekin chiqmaydi. Bizni ham rozi qilarsiz. Xo'p opa, ko'nglingiz to'q bo'lsin. Menga qarang, faqat bu gap shu yerda qolsin. Tushundingizmi, yana hamma firmadagilar kelib olmasin, yarim stavka so'ra. Xo'p bo'ladi. Xavotir olmang bu. Tushundingiz-a? Bo'pti, xo'p. Ayni muddo. Akamni tug'ilgan kuniga sovg'alar ham tayyor. Endi bir amallab mana shu arizani direktorimizga o'tkazsam, undan keyin bosh hisobchimizni ham ishini, masalasini hal qilib chiqaman. Bir o'q bilan ikki quyonni uramiz. Juda yaxshi. Dilfuzaxon, Dilfuzaxon. Voy, shoshmang. Orqangizdan baqirib kelyapman, eshitmaysiz-a? Tinchlikmi? Voy, tinchlik. Shu siz korxonamizning kotibasi sizga tishini qayrab yuribdi. Unga nima qilibman? Keyin kotibani nimasidan qo'rqishim kerak? Voy Dilfuzaxon, siz uni qanaqaligini bilmaysiz. U direktorga kirib yomonlagan odam albatta ishdan ketadi. Sen yaxshi, sendan ola mushuk yaxshi deb sekingina yaqinlashib yuravering. Aytishadi-ku, dushmaningni orqasida ham, oldida ham qolmagin deb. Yonida yaxshi gapirib yurgingiz yaxshi. Shuning uchun men har doim uni yonida yuraman. Uni qilmishlaridan korxonadagilarni hammasini ogohlantirib yuraman. Direktor ham ahmoqmasdir, uni gapiga laqillay degan. Maylik uya, sizni ogohlantirdim senim. Undan ehtiyot bo'lib yurganingiz yaxshi. Yaxshi gapirib yuravering. Osmon qo'lda bo'lsa tashlavorsin. Mayli. Xo'p, mayli, yaxshi bo'lsin. Xo'p.
kahve çayını boşluğunu içirsen emellem. Ha şunda seni aitgenin aitgen digenin digen buladı. Ana uş gelet diyem emellem yeder. Bunisini koyanın kadınları geçirsen, minge karada tıllara çıkmaya yuradı. Hadi kaması cöyle. Batır Akramovic, vay bir kadınımız Ariza bilen geliyordu. Hoş, hoş. Uzu cüdeyem yakışı ayol, mihnat geç, uzun işini cüdeyem yakışı biledi. Çünkü nima deysiz, asosi iş stavkasıge yarım stavka koşuşunu iltimos kılıyordu. Şuna kadar değil. Rostanam o'zi yaxshi ishlaydigan xodimami? Juda ham yaxshi. Mendan ko'ra siz yaxshiroq bilasiz-ku. To'g'ri. Hammadan vaqtli kelib, hammadan keyin ketadi deng. O'zining ishini juda ham yaxshi biladi. Juda mehnatkash ayol. Mayli, endi siz maqtaganingizdan keyin qanaqa qilib yo'diyman? Voy, rahmat sizga. Undan tashqari xodimlarni rag'batlantirib turish bu meni burchim. Albatta, to'g'ri. Rahmat Botir Akramovich. Juda ham yaxshi insonsiz. Juda ham xursand bo'ladigan bo'ldi. Hozir sizga arizasini olib kelaman. Xo'p. Mana, Botir Akramovich. Xo'sh. Mana, xodimlar bo'limiga uchrasiz. Rahmat. Botir Akramovich. Xodimlar bo'limiga deganingizga bir gap yodimga tushdi. Qo'sh-qo'sh. Sizga aytsammikan, aytmasammikan, mayli, qo'yavering. To'xtang. Ha, boshladingiz, boshladingiz, endi oxiriga yetkizing. Tinchlikmi o'zi? Nima desam ekan, bu balki g'ibat bo'lmasin-u, o'zingiz uchun bilib qo'yganingiz yaxshida. Haliga bosh hisobchimiz bor-ku, Dilfuza degan qizimiz. Qo'sh-qo'sh. Shu yaxshi ishlar qilib yurmayapti. Siz haqingizda har xil mishmishlar tarqatib yuribdi-da. Shu menga ozgina yoqmadi. Tushunmadim. Qanaqa mishmishlar? Voy, buni aytishga to'g'risi tilim bormaydi. Nima emish? Siz o'z ishingizni bilmaydigan, no'noq, hisob-kitobga nol rahbar emishsiz. Butun korxonaning ishini u boshqarayotganmish. Bu ketishda ularni o'rnini men egallasam kerak debdi. Menga qarang, bu aniq ma'lumotmi? Botir Akramovich, men hech kimga tuhmat qilmayman. Sag'al o'zidan ketgan xodimani orqasidan odam qo'yaman. O'sha odam kelib hammasini aytib berdi. To'g'ri. Uni ishidan mamnunman. Bir-ikki marta maqtagandim men. Uzun quloq gaplarga qaraganda, oldingi ishlagan firma rahbarlarini ham xuddi mana shunaqa mishmish g'ibatlar bilan yomonlagani uchun dumini tugib qo'ygan ekan. Tavba, odamni olasi ichida deb shuni aytishadi. Ko'rinishidan tuppa-tuzuk ayolga o'xshaydi. Ehtiyot bo'ling deymanda. Nima? Undan qo'rqadigan joyim bormidi? Undan qo'rqmayman. Botir Akramovich, quruq tuhmat yomon narsa. Men bu narsani o'z boshimdan o'tkazganman. O'sha paytlar o'limimga ham rozi bo'lganman. Mayli. Rahmat sizga. Bu gaplaringizni albatta inobatga olaman. Botir Akramovich, sizga gard yuqmasin deyman-da. Ilohim uzoq yillar bizga bosh bo'lib yuring-a. Mayli, charchamang, o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Xo'p. Shh.
چوارچه؟ چاینک نه حق نه کم تولایده؟ وای چاینگیز اوزیز بلن قوات دیو؟ های آخر من سنگه ینگی چاینک نشلتم مهلن مهلن چاینگیز نظرم یخش خوش قبرگلرم تاثر قلدم ایرینگه وای انچه تاثر قلده وای شو قاینونم بلن انو کنه شنقه قچلش برشده مزه قلده شو فقط کیویز آشقازانه انچه آروادده ها حقایور اتب که تده یعنی دوام ایترش گره شدیمه گلو بجان شو فقط بیت دیلت ماس بارده خوش شو قاینونم میم اوکو برسمه شنا قتل زخار چک چک تومدیه شن دا تل جاغنو بایلا برسیزو منگی امو من گپرمسه تل جاغنو بایلا تورمز بایلا تورمز ها رسم بارمه رسمه ما؟ وای رسم بار اپ کگم ما من رسم لاره وای انو ایوال کو آزر قیلنه این تنیمه دسم قرقنه دم و کلنم کمی خویدم باز آیاق منم کیب درگن مومه در آمدن قرقانم همه این کلنه آقا برانمه بلسم بو خاتون جوده هم اتکر منو تل جاغنه با آیلش جوده هم کده گه چشسن جوده کده گه چشسن وای سیز اوکا برورین بیاغدن خواترامی راز قلمه خوش یخلا بایله توارمز بو مثلا لیکن قیلن اینوش دیم اینجه قیصر خاطر نکن منو بایلش یوز بو میده مینگه قره اسم نمیکن وای اسم لار زیبا وای اسمیم جسمیگه مانه دیمزه کن وای گپرمی نخت ایلان اوز وسلب دره دیه وای ایشانسیز چکه گیتم می نرسه یید ایشخانه است که اوقت تشیگنه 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 عمرم آشخانه دو تکیت ود دیه مزلت چیم بوشت سکرگه شو اشتخه سگیم بیت دوقو بریم دل جاگه دیم اشتخه سگیم بیلت ورمز بسم الله یا بسم الله بستم بر بستم بر کردم مله مله شونه یه استقنی چه خوب بگیم مله و سونه ایرینگه ایچی رسن کیم که چه لرگم چه بگیم خب بالت مله مله و قارکویانه قینانه این آقاتی که خوشو برسن یک قارن آغرب اشتخسی هم بومیده اتل جاقیم قایلانه ده ای بی خی میقره هر 15 کنده ینگلت شکیب درستم قنه آل بیقه بونه سیسه سزگیه یخشه امه گچسن رحمت کت بکن تیز تیز کب درگن جسور جسور دیدن آیه ما گرهیم بب قادیمه بر ساتم بیاری چاقرمه خاطر اینگه ممید کنم اقمی اپده جرگان اوقاتلار نیسه ایتی میدیگم باب کت کن بول اینگه تایلب قلی اپده آیه نمگه شکر نیزگه کن بیرمیسیز بنده آرتخ سیزگه نمه قسن یعنی شنا قده قره این بیچارانه سیز گرسه تطری دیگم باب قوگن بوده قل مینگه قره نمه مین اجدار خامه ما بولی یوتوارا دیگن بنمه دیگن این خاله کلن نالده ده آنگیشو گپلانه خنده گپری افسه شنو دیب مینگه باتو نالدیمه شو گپلانه گپرشکی ها حالو شنو قباب کالده ما
Jasur aka iltimos. Oyjonni yig'latmay kechirim so'ray qoling. Ko'ryapsizmi oyjon? Shu holida ham siz yoningiz olyapti. Noshkurlik qilmang oyjon. Buni ortiq kelin qatdan topasiz. Menga qara. Menga bunaqa. O'g'lim bilan oramni yomon qiladigan kelinni kerak yo'q. Ko'zimdan yo'qot. Borib chiqib ket. Shunaqa deng? Shunaqa. Ko'zimdan yo'qot. Birinchidan oyjon, uy meni nomimda. Ikkinchidan keliniz men bilan shu yerda yashaydi. Yur, ko'cha aylanib kelamiz. Sen qayoqqa? Sen qol. Bor, sen o'zing yo'qol. Oyi. Oyjon ham oborsak bo'lardi. Oyimlar o'zlariga kelsinlar. Ko'rmayapsanmi, ahvollari juda ham yomon. Ilonligini qara. Qanday qilib hozir shu ahvolda sizlar bilan birga chiqib ketaman? A? A? Jasur, Jasur. O'g'lim. Ko'proq onangni dilini og'rit, mana shunaqa bo'lsin. Onangni dilini og'ritgani uchun. Voy. Voy, nima yalanlay turibsiz? Boring, bir piyola suv olib keling. O'g'lim, Jasur, nima bo'ldi senga? O'zingga kel. Opajon, ishim nima bo'ldi? Ay, Laylaxon. Axir sizga bu darrov bitadigan ish emas. Sovg'a salomingizni hammasini berdi. Eng muhimi rahbar mana bu arizangizni imzoladi. Voy, rahmat opa. Rahmat. Endi bu arzimiz ham bitta kichkinagina uzukka, tilla uzukka loyiq ish qildim-da. Bir razmeri 19. Bilib qo'ysangiz yomon bo'lmaydi. Oshgan oyligimni olishim bilan bitta siz uzuk sizdan aylansin. Qaraylik. Bo'ldi, rahmat opa. Rahmat. Bu kunni. Xo'p, rahmat. Rahmat, xo'p. Keling. Sizdan buni kutmagandim. Ishonchimni bir tin qildingiz. Botir Akramovich, sizni tushunmayapman. Ey, o'zingizni bunaqa go'llikka solmang. Orqamdan mishmish tarqatib, endi o'zingizni menga oppoq qilib ko'rsatmoqchimisiz, a? Sizdagi xiyonatkor xodimmi? Korxonamda ishlashini xohlamayman. Yaqindagina o'zingiz maqtab turgandingiz. Orada nima bo'ldi? Botir Akramovich, bu gaplar tuhmat. Xohlasangiz, o'sha aytgan odam bilan yuzlashtiring. Nima? Men sizga dallolmanmi? O'rtada yuzlashtirib o'tiradigan. Undan keyin sizga hisob berishga majbur emasman. Sizga nima deyishganini bilmadim-u. Lekin men siz to'g'risida hech qanaqa gap tarqatmadim. Sizga nima deb gap tarqatganini bilmadim-u. Lekin men ishdan bo'shayman. Bo'shaysiz ham. Nima? Meni yalinib olib qoladi deb o'ylayapsizmi? Shu narsani bilib qo'ying. Almashtirib bo'lmaydigan xodimni o'zi bo'lmaydi. Bilaman. Yaxshi qoling. Ishdan ketyapsizmi? Ha. Ba'zi bir g'alamizlar shuni xohlab qopti. Lekin ularga ham xudoni aytganim bordir. O'sha tuhmatchilarni xudoga soldim. Bu arizani rahbaringizga berib qo'yarsiz. Juda yaxshi. Ayni muddo senga aytgandim-u. Men bilan o'ynashganda ahvoli shunda. Ha, endi bunga tezroq temirni issig'ida rahbarimizga qo'l qo'ydirib olishim kerak. Juda yaxshi. Qanday yaxshi. Thank you.
Oyijon, xush kelibsan. Menga qara. Oyijon. Bu yoqqa kirgin. Tushunmadim. Unga nima tushunma? Bu yerda nima qilib yuribsan? Hali o'g'limni menga qarshi qayrab yurganmiding o'qitib. O'zingizcha o'zingiz. Qolibni oldiga meni jodolatishga kelib o'tiribsizmi? Nima? Bu nima degani? Bu dunyo. Qaytar dunyoda. Ha, ya, qara ya. Hali qaytar dunyo degan. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Hali o'g'limni menga qarshi o'qitib yurganmidingiz? Ha? Yolg'on. Qilmang bu kelinni men. Qanaqa tuhmat? Nima uchun bo'lmasa siz oldingizga keladi? Nimaga keladi? O'zingiz senga ko'rsatib qo'yaman hali. Uying ham, kasalmand o'g'ling ham boshingda qolsin. To'rt tomoning qibla. Yuqor ko'zimdan. Nimalar bo'lyapti, oyi? O'g'lim, senga yana nima qildi? Yana kelinni xafa qilyapsizmi? O'zingdan gapirsang-chi, nima bo'ldi yana? Og'rib qoldingmi? Yana oshqozoning og'riyaptimi? Yaxshi, oyi. Nima bo'layotganini ayting, oyi. Yasmina, qayerga ketyapsan? Oying bilan qo'shmazor bo'llaring. Sendek laqma, onasining chizig'idan chiqmaydigan, mustaqil fikri bo'lmagan er bilan yashamayman. Yasmina. Ha, aytgancha, narsalarimga qo'linglar uchini tek qilsanglar, sizlar bilan sudlashib qamataman. Yasmina. Yasmina. Oying nimalar bo'lyapti? Bo'ldi o'g'lim. Og'irroq bo'l. O'zingni qo'lga ol. O'g'lim. Bu makkora xotining sen bilan meni oramizni sovutish uchun issiq sovuqqa borib yurgan ekan. Mana bu og'riqlaring hammasi folbinni bergan narsalarni ichganingda. Aniq. Bo'lishi mumkin emas, ojon. Ishon menga, bolam. Yasmina buni qila olmaydi, ojon. Men seni aldayotganim yo'q. O'z ko'zim bilan ko'rib hozir folbinni uyidan tutib keldim axir. Mana qo'rqa qoldim, mush ko'tarar degani shu ekan. Xotining ko'rdingmi, qochib ketdi. Peshonamiz shor ekan, o'g'lim. Yasmina! Nahotki, oyi. O'g'lim, menga ishon, nimaga ishonmaysan, ha? Nima uchun shuni orqasidan kuymasang? Ha? Oyi, jonim og'riyapti. Menga bu ko'rinishing hech ham yoqmayapti. Mana bu yoqqa yotgin. Ke, oyog'ingni cho'zib bir tomonga yotgin. Qaysarlik qilmagin. Hozir tez yordam chaqiraman. Ke, yot. Yot. Oyog'ingni cho'z. Voy, xudoyim ey. Hozir tez yordam chaqiraman. O'zgina chida. Sabr. Shohistaxon. O'g'limning ahvoli juda ham og'ir. Operatsiya qildirish kerak ekan. Hali muzika kelmadi. Oshqozon yarasi ochilib ketibdi. Xafa bo'lmayman. Balki hozir mavridi emasdir. Lekin do'st achitib gapiradi. Korxonadagi qancha odamlarga yomonlik qildingiz. Direktorga deb qancha sovg'a salomlarni o'zingizga oldingiz. Begunohlarni ishdan bo'shatdingiz. Buni kasri mana farzandingizga urdi. Ular sizni qarg'agan. Begunohlarni qarg'ishi albatta uradi. Zebojon, shu ishlaringizni to'xtating. Balki oilangiz ham tinchib ketarmidi. Nima bo'lganda ham o'g'lingiz endi tuzalib ketsin, ilohim. Shohista. Yolg'iz bolamga. Nimadir bo'lsa qanday chidayman? Toba qildim. Sizga ishongandim.
ishonchim o'ldirdingiz. Ustingizdan ish qo'zg'atmasimdan oldim. Ishdan bo'shang. Sizdek yolg'onchini ko'rgani ko'zim yo'q. Botir Akramovich. Faqat shu Dilfuzani nohaq ayblaganim uchun achinaman. Essiz. Voy. Shifoxonadan telefon qilishyapti. Men gaplasha olmayman, hozir o'zing gaplash iltimos. Bo'la qol. Alo. O'ziga keldimi? Ahvoli qanday? Rahmat sizga, singlim. Zebojon. O'g'lingiz o'ziga kelibdi. Ahvoli qoniqarli deyishyapti. Xudoyim. Qilgan gunohlarim kasri bolamga urmaganiga shukur. Xudoyim. Tavba qildim. Zebo. Balki direktorimizdan kechirim so'rarsiz. U juda yaxshi odam. Shohista. O'rtoqjon. Men bugun tavba qildim. Mayli. Ishimni yo'qotay. Lekin bolam yo'qotmaganimga men behisob shukrlar bo'lsin. Qilgan gunohlarim uchun tavba qildim. Hammasi uchun tavba qildim. Sizni ham bilib bilmasdan ko'nglingizni og'ritgan bo'lsa meni kechiring. Xo'p. Unaqa deme endi go'najon. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, ko'nglingizga olmang. Mendan rozi bo'ling, xo'p.